Hamsiya? Ha? Nima Xorazmga keldik? Bir ikkita bachalar negativ komment yozibdi bizlar kommentimizga. Shuni hozir разбор qilishga keldik. Nima deb yozgan? Gap yo'q, zo'r ketopsizlar. Ijodlaringiz qulog'im deb. Shuni разбор qilishga. Nima qilamiz hay? Bo uramiz, ketdik. Yuringlar. Буга караңлар, балалар. Мен уларга локация ташладым. Азыр улар келет. Силер зур тренировка tayyorlab turinglar, tushundingmi? Kutib meni. Tamam, men tayyorman. Shunday oldin chiqaman, shunday deb o'tiraman, shunday deb. Og'ajonim, kechiring meni deyman, bo'ladimi? Yaqay unda kelmaysan, tur bu yoqqa jillimisan ya. Hozir bittasan keladi og'a. Ustangni buni sirtda. Men ustangni bunday urib yuborasan. Yurmassan. Men ularni o'tiribman, o'tirganim yo'q-ku. Man qara, Ha? tasavvur etingsan. Ha? Sen riskga baksa oshimisan-ku, telpakli. He. Oshisan sensan. Ichini yetib uraman. Hamsiya aka, san to'g'ri tashlaganmi? Qayerda ular? Ana bu ana bu yerdan chappa yur ekanmiz, 200 metr ekan. Yuring qani, yuring qani. Yur, yur. Nima urding sen meni hozir? Seni urganim yo'q, men ruscha pak turdim, родной. Tasavvurimda seni urib turibman. Ha, sen ruscha pek turding, to'g'rimi? Ava. Qaraysan, Ismat sudini mintaman, keta. Meni aytib aytchilaman, meni gasudi bo'yna. Oldimandan shuni aytib aytchilaman. Qara deyman. Buna qara deyman. Ey, bular kelamacha bir-biringni o'ldirib qo'yasan, chiq bu yoqqa, chiq. Ikkinchi bo'larim bo'pti qizlar, ha? Bu yog'ida ular o'zim gaplasham o'xshaydi. Ushlab turaman, ha? Shu deb bir yerga qo'yaman. Og'a, urdikmi, urdikmi? Ava, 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 zo'r bo'ldi. Turing, turing. Normalmi? Oho, kelame, sitramon, pitramon yo'qmi? Sizlarmi? Bizlar komment yozgan. O'zi biza urushib bo'ldik. Arqon bo'lar, ketaveringlar desizlar. Nima bor, to'rt kishi bo'lib ketdilar, ikki bo'lib kelamiz deydilar. Sizlarga yozib beramiz. Odamlar shunday deb uramanlar. Tamom bo'lgan-ku bular. Ha, shu kommentni o'chirib qo'ying. Nimasini urasiz bular, Hamsiya? Ha, yuring ketdik. Qaytib yozmanglar. Yozma qaysi. So'zlamay ketinglar, po'riging chiqarib tashlayman hozir. Ey, men bo'ldi o'zi, menga yetarli, нормальный. Qani, qani, yoqqa kel, kel. Bu yoqda ular, og'a, bu yoqda.